$750 dan umra safariga ketmoqchimisiz? Videoda oxirigacha ko'ring. Sizga qanday qilib $750 dan umra safariga ketishda yo'l yo'rig'ini ko'rsatamiz, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Azizbek Olimjonim. Bugungi videomizda umra safari haqida gaplashamiz. 14 kunlik umra safari, xudo xolasa. 3 kun Madinada, 11 kun Makkada bo'ladi ziyoratlarimiz. $750 ga qanaqa qilib ketsam bo'ladi degan savol bo'ladigan bo'lsa, o'sha plyus mavodi kamroq bo'lsa, sharoitingiz shunga yarasha bo'ladigan bo'lsa, vizangiz bo'ladigan bo'lsa $750 qilib beriladi. Narxi $750. Vizangiz berasiz, vizam bor deysiz, pasportingizda, qizil pasportingizda $750 pul berasiz, ekonom paketda ketasiz. Ekonom paket bo'lib, ortiqchalik o'rtacha bas, yaxshi sharoitlar, xudo xolasa, perisadka yo'q. Bitta premium reysda uchasiz, xudo xolasa. Faqat bir kun $750 deyotganim bir kun, qaranglar. 27-yanvar kuni kech payt soat 5 da registratsiya boshlanadi. 8:30 da uchiladi, xudo xolasa. Farg'onadan Primo Jiddaga uchiladi. Qaytayotganlaringni ham Jiddadan Farg'onaga uchiladi, xudo xolasa. 14 kun mobaynida o'sha ziyorat, sayohat, ibodat barchasi bo'ladi. Faqat Gasinsa oraliq masofasi, misol uchun standart plus paketda 200-300 metr bo'ladigan bo'lsa, Madinada ekonom paketda bir 400-500 metrcha ko'proq uzoqroq bo'lib qolishi mumkin. Makkada standart plus paketda 1,5 kilometr atrofi bo'lsa, ekonom paketda 3-4 kilometr ashuna jicha ko'proq bo'ladi, lekin xudo xolasa o'sha Makka va Madinaga ikkalasiga ham borib ziyorat, ibodatlar qilib kelasizlar, xudo xolasa. Mutaxassis 50 boshlari bo'ladi. Madinada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makkada 3 mahal o'zbek milliy taomlari bo'ladi, xudo xolasa. Faqat o'sha mabodo vizangiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, $850 paketning narxi $850. Bu ekonom paket. Xohlasalaring standart paketimiz ham bor. Videoda oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Xo'p, ekonom paketimiz srochniy bo'lgani uchun narxi arzon, keyin o'sha 14 kunlik Gasinsa oraliq masofalarcha farq qilib qoladi. Shunaqa narsa. Qarindosh urug'lar, tanishlarga tashlab qo'yinglar. Foydali bo'ladi, manfaatli bo'ladi. O'sha kimdir bormoqchi bo'lsa, puli kamroq bo'lsa, misol uchun $1000 basu $850 puli bor odam, vizasi yo'q bo'lsa ham ketaveradi. Vizasi bor odam $750 ga ham ketaveradi. Xudo xolasa, faqat o'sha bir kun 27-yanvar kuni bir kun Farg'ona Jidda yo'nalishi bo'yicha premium reysimiz bor. Bunda o'sha ziyoratlarimiz, sayohatlarimiz bor. Mutaxassis 50 boshlar birgalikda boshidan 14 kun birgalikda xudo xolasa ziyorat, ibodat barchasini birga qilishadi. Birinchi bo'lib payg'ambarimiz Ravzadan ziyorat boshlanadi. Qaranglar, ekonom paketda ham, standart plus paketda ham, komfort paketda ham ziyorat, ibodatlari hammasi xudo xolasa bir xil bo'ladi. Nimada birinchi bo'lib payg'ambarimiz Ravzalarga ziyorat qilinadi. Xo'p, Xurmo bog'iga ziyoratimiz bo'ladi. Qubo masjidi, Hiro g'ori, Muzdalifa, Arafat tog'i, Qizil dengiz, Toyif shaharlariga xudo xolasa ziyorat, sayohat, ibodatlarimiz bo'ladi. Toyif shahriga chiqib kelgandan keyin uchov paketimizda ham standart, ekonom, komfort paketda hammasida bir xilda. Toyif shahriga chiqib kelgandan keyin erkak kishi aka-ukalarimiz ehrom baylab turib, xudo xolasa ikkinchi marta umramanlik qilib olsa bo'ladi. Ayollar, o'sha opa-singillarimiz, onaxonlarimiz o'zlarining kiyimlarida bemalol yana ikkinchi marta umramanlik qilib olishaveradi. Bitta to'lov evasiga o'sha ekonomda ketsalaring ham, standartda ketsalaring ham, komfortda ketsalaring ham bitta to'lov evasiga ikki marta umra amalini qilsalaring bo'ladi. Bu o'sha har bitta ziyoratchimizga, har bitta bizni kuzatib borayotgan obunachimizga bu foydali ham qiziqarli tomoni, to'g'risi. Xo'p, endi ekonom paketimiz o'sha $850, vizangiz yo'q bo'lsa $750. Standart plus paketimiz yanvarda oxirigacha $1000 qilib belgilandi. Agar vizangiz bo'ladigan bo'lsa $900, vizangiz yo'q bo'ladigan bo'lsa $1000. Endi ertagalikka bir kun 27-yanvar kuni komfort paketimiz bor. Bunda farqi standart paketdan Madinada Gasinsa oraliq masofasi 100-150 metr, 200 metrgacha bo'ladi. Ovqati 3 mahal bo'ladi. Makkada 1,5 kilometr atrofida bo'ladi, lekin standart plusga nisbatan sharoitlari yaxshiroq bo'ladi, gastinsasi yaxshiroq bo'ladi, ovqatlari xudo xolasa yaxshi chiroyli ovqatlar bo'ladi. Hammasi ham o'ziga yarasha, o'sha narxiga yarasha bo'ladi, xudo xolasa. Komfort paketimiz bir kun 27-yanvar kuni Farg'ona Jidda premium reys bo'yicha uchadi. Buni narxi oxiri bo'lishi $1000. Agar vizangiz bo'ladigan bo'lsa $900 qilib belgilandi. Faqat vizangiz bo'lsa $900, vizangiz yo'q bo'lsa $1000 deb belgilandi. Komfort paket 5 ta 6 ta, uzog'i 8 tadan joy qolgan. Unga ham bir 2 ta 3 ta odamlar bor. O'shaning uchun iloji boricha tezroq bu videoni ko'rib telefon qilinglar, chunki joy juda ham kam, bir 5-6 ta joy qolgan bo'lsa kerak. Joylar bir 90-95% to'lgan o'zi, to'g'risi. Jicha joyimiz qolgan, bemalol aloqaga chiqib, ma'qul bo'ladigan bo'lsa komfort paketda komfort paketga nima qilsalar yozdirsalar ham bo'ladi. Standart paketimiz bor, ekonom paketimiz bor. Qaysi biri ma'qul bo'lsa sizlarga o'sha paketda chiroyli qilib, xudo xolasa, Centrum Holidays firma bilan birgalikda ziyorat, sayohat, ibodatlar qilib kelsalar ham bo'ladi, xudo xolasa. Bundan tashqari
Xo'p, bitta to'lov evaziga ekonomda ham, standartda ham, komfortda ham beriladigan sovg'alarimiz bor. Bu basic beriladi, kamzil beriladi. Mana shu ustida turgan kamzildan bitta beriladi. Har bitta ziyoratchiga alohida so'mka beriladi. O'sha kamzillarni kiyib, bejiklarni osib olsalaring, bejiklarning nima uchun kerak desalaring, bejik bu mabodo Xudo saqlasin, mabodo agar siz adashib boshqa misol gостиницаga borib qolsangiz yoki bir adashib qolsangiz ko'chada, o'sha bejikingiz bo'yicha sizni o'sha 50 boshlari topib olsa bo'ladi yoki o'sha sizni o'sha mana gостиницада turar ekansiz deb o'sha tomonga yo'naltirib yuboradi odam, ko'chada turgan odam ham misol qiynalmaysiz, yo'qolib qolmaysiz Xudo xolasa. Endi yoshli otaxonlar bo'lishadigan bo'lsa, ularga oyoqlari og'risa, aravacha masalasiga keladigan bo'lsak, aravacha masalasi xohlasalang Farg'onadan olib ketinglar, 14 kun mobaynida bemalol ziyorat ibodatlar qilib kelaverasizlar. Hech qanaqa ortiqcha to'lov olinmaydi. Samolyot ortiqcha kiloga to'lov olmaydi. Agar xohlasalaring, atdan 14 kunga sizlarga beriladi. Xudo xolasa chiroyli qilib, o'shani foydalanib, ehtiyot qilib, qaytib kelayotganlaringda topshirib kelsalaring bo'ldi. Xo'p, samolyotga chiqayotganlaringda chamadonlaringga 20 kilo narsa olsalaring bo'ladi. 5 kilo qo'llaringga narsa olsalaring bo'ladi, Xudo xolasa. Har bir kishiga bu narsa. Qaytib kelayotganlaring o'sha 20 kilo chamadonlaring, 5 kilo qo'llaringga olsalaring bo'ladi. Har bitta ziyoratchimizga qaytib kelayotganlaringda Xudo xolasa 5 litr zamzam suv beriladi. Xudo xolasa 5 litr zamzam suv beriladi. Xudo xolasa olib kelib, chiroyli qilib uydagilarni xursand qilasizlar degan umiddamiz. Borganlaringda iloji bo'lsa, har bitta bizni ko'rib turgan ziyoratchilarimiz, o'sha ketayotganlar bitta chiroyli qilib mana shu bizning haqqimizga va O'zbekiston haqqiga duo qilib qo'ysalaring, juda ham xursand bo'lamiz. O'zbekiston mana shunaqa tinch bo'lib turibdi, Xudoga shukr. Har bitta o'sha bizni ko'rib borayotgan obunachilar chiroyli bo'lib ibodatga, ziyoratga borib kelyapsizlar. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Mabodo videoda kam-ko'st bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Kommentariy fikrlarni yozib ketinglar, like bosib, bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalaring, imkoniyat darajasida yana ham chegirmali narxlarda Xudo xolasa videolar chiqarishga harakat qilamiz. Litsenziya N0014 Farg'ona viloyat Marg'ilon shahar stansiyada rasmiy ofisimiz bor. Bemalol kelib, ko'rib, tanishsalaring bo'ladi. MyGov'dan ham tekshirib olsalaring bo'ladi. Bundan tashqari agar to'lovga keladigan bo'lsak, Farg'ona Marg'ilonda yaqinroqda yashaydigan aka-ukalarimiz Farg'ona viloyat Marg'ilon shahar stansiyada rasmiy ofis bor. O'sha poyezd yo'lining yonida bemalol kelib, ko'rib, tanishib, rasmiy kassa bor. O'zbek so'mida, o'zimiz o'zbek so'mida bemalol kelib to'lov qilaverasizlar. Sizlarga chek berishadi. Zagan pasportlaringizni rasmiy olib, joylarni bron qilib, vizalarni chiqarib, chiroyli qilib ishlaringizni bitkazib berishadi. Bemalol kelaverasizlar, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Agar mabodo misol 12 ta viloyatga xizmat ko'rsatilaveradi. Ekrandagi nomerlarga aloqa qilsalaring, operatorlarimiz bor. To'lovga kelsak, bank shot raqam tashlab berishadi. Eng yaqin bankka borib to'lov qilib berasizlar. Misol uchun Voha tomondan bo'lsalaring ham, Toshkentdan, Farg'ona, Andijon, Namangan qayerdan bo'lsalaring ham o'sha bank shot raqam tashlab berishadi. Cheki o'sha to'lov qilib berasizlar eng yaqin bankdan. Cheki bilan Zagan pasportlaringni o'sha bet tomonini rasmiy olib tashlab bersalaring, chiroyli qilib joylaringni bron qilib, ishlaringizni bitkazib berishadi. Telefon qilaveringlar, imkoniyat darajasida, misol 10 ta, 15 ta, 20 ta odam bo'ladigan bo'lsalaring, yengilroq narxda sizlarga chiroyli qilib ishlaringizni bitkazib berishadi. Xudo xolasa, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Mabodo kam-ko'st bo'lsa, uzr so'raymiz. Yaxshi videolarda bundan ham chegirmali, sizlarni foydalanishga bo'ladigan videolarda ko'rishguncha doimo sog' bo'linglar.